Namanganda tadbirkorni qo'lini qayirib, ketidan tepib mashinaga solishdi. Shavkat Mirziyoyev: "Tadbirkor bizni ertaga boqadi. Mana shuni hamma bilishi kerak. Biz iqtisodiyotimizni yanada erkinlashtirish, tadbirkorlarga keng yo'l ochib berish siyosatini bundan keyin ham qat'iy davom ettiramiz. Hal qiluvchi ahamiyatga ega bu sohani har tomonlama qo'llab-quvvatlash, uning oldida paydo bo'ladigan to'siqlarni butunlay olib tashlash masalasi davlat rahbari sifatida mening doimiy e'tiborim va nazoratimda bo'ladi. Yana bir bor ta'kidlamoqchiman. Tadbirkor yo'liga to'siq bo'lishni davlat siyosatiga xiyonat deb qabul qilamiz. Tadbirkor bizni ertaga boqadi. Mana shuni hamma bilish kerak. Kattami, kichikmi, qandaqa lavozimdan qat'iy nazar. Yana takror aytaman. Tadbirkor yo'liga to'siq bo'lish davlat siyosatiga xiyonat. Yana 10 qaror, farmon qabul qilamiz. Nimaga? Endi Sholkovoy put deb gapiradi. Samarqand, Buxorolarda bizda otalarimiz qanday tadbirkorlik bilan, qaysi yo'llar bilan borib savdo sotiq qilganini hamma biladi. Hamma uni nima qilgan? Davlat qo'llab-quvvatlagan. O'sha yerda hukmdorlar qo'llab-quvvat, tuyalar bergan, hamma sharoit, lashkarlarini bergan, hamma imkoniyatni yaratgan. Bizdagi nima? Hamma bechora tadbirkorga oyoqqa kishan. Akama, qonun bor joyda hamma narsa. Qadirdon Toyib Makron Erdo'g'onga yarashishni taklif qildi. Fransiya prezidenti Emmanuel Makron Turkiya prezidenti Rajab Toyib Erdo'g'onga Parij va Anqara o'rtasidagi munosabatlarni yaxshilash taklifi bilan maktub jo'natdi. Erdo'g'on Makronning ushbu maktubiga ijobiy munosabat bildirgan. Bu haqda Turkiya tashqi ishlar vaziri Mavlud Chavusho'g'lu ma'lum qildi. 2 kun avval biz Makrondan ijobiy maktub oldik. Unda Makron munosabatlarni rivojlantirish, prezidentimiz bilan uchrashish istagini bildirgan. U hattoki o'z qo'li bilan turkchada Qadirdon Toyib deb yozgan, degan Chavusho'g'lu. Unga ko'ra Turkiya yetakchisi Fransiya prezidentining xatini ijobiy qarshilagan. Prezidentimiz mamnuniyat bilan uchrashishini aytdi. Gap avvalo video anjuman va telefon suhbatlari haqida bormoqda, deya qo'shimcha qiladi Turkiya tashqi ishlar vaziri rahbari. Fransiya-Turkiya munosabatlari Parij chetidagi Conflans Saint-Honorin kommunasida o'quvchilarga payg'ambar Muhammad sallallohu alayhi va sallam karikaturasini ko'rsatgan tarix o'qituvchisi Samuel Pati chechen yigit tomonidan o'ldirilganidan keyin hamda Makron mamlakat payg'ambar karikaturasini chop etishdan voz kechmasligini aytishi ortidan yomonlashgandi. Bu bayonot qator arab davlatlarida ham fransuz tovarlarini boykot qilinishiga olib kelgan. Munosabatlar yomonlashgach, Erdo'g'on ham fuqarolarni fransuz tovarlarini sotib olmaslikka chaqirdi. Keyinroq esa Turkiya yetakchisi Makron o'z psixikasini davolashi kerakligini aytdi. Shundan keyin Parij Anqaradan o'z elchisini chaqirtirib oldi. Farg'onada Damas hamda MAN yuk mashinasi to'qnashishi oqibatida haydovchilardan biri vafot etdi. Farg'onada Damas va MAN yuk mashinasi to'qnashib ketdi. Ma'lum qilinishicha 12 yanvar kuni fuqaro Damas rusumli avtomashinasini O'zbekiston tumani Daxira Qaqir qishlog'i hududida boshqarib ketayotib, qarama-qarshi yo'nalishda harakatlanib kelayotgan fuqaro boshqaruvidagi MAN rusumli yuk avtomashinasi bilan to'qnashgan. Yo'l transport hodisasi oqibatida Damas haydovchisi tan jarohati olib, hodisa joyida vafot etgan. Mazkur holat yuzasidan O'zbekiston tumani Ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'linmasi tomonidan Jinoyat kodeksining 266-moddasi 2-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilyapti. Avvalroq Farg'onada Tiko yo'lni kesib o'tayotgan piyodani urib yuborgani, Navoiyda Matiz ag'darilib ketishi oqibatida yo'lovchi vafot etgani hamda Namanganda Nexia va Cobalt to'qnashuvi oqibatida haydovchilardan biri vafot etgani haqida xabar qilingan edi. 2021 yilda 9 yangi elektr stansiyasi ishga tushiriladi. 2021 yilda O'zbekistonda 1387 megavatlik quvvatga ega 9 yangi elektr stansiyasi ishga tushiriladi, deya ma'lum qiladi Energetika vazirligi. Energetika vazirligi ortib borayotgan energiya ehtiyojini qondirish choralari haqida axborot berdi. Xabar qilinishicha 2021 yilning oktyabr-noyabr oylarida turk kompaniyalari bilan hamkorlikda quvvati 940 megavatt bo'lgan 4 yangi issiqlik elektr stansiyalari foydalanishga topshiriladi. Shuningdek, 2021 yilning oktyabr oyida har bir
quvvati 100 megavattdan bo'lgan 2 quyosh elektr stansiyasini ishga tushirish ham rejalashtirilmoqda. Samarqand viloyatida Fransiyaniki va Navoiy viloyatida Birlashgan Arab Amirliklarining kompaniyasi o'z loyihalarini amalga oshiryapti. Gidroenergetika sohasida ham qator loyihalar amalga oshirilmoqda. 2021 yil iyun oyida GESning Chirchiq bo'z suv kaskadiga kiruvchi Kamolot GES qurilishi yakunlanadi. Shuningdek, iyun oyida Surxondaryo viloyatidagi To'polang daryosida Zarchob kichik GESlar kaskadini ishga tushirish ham rejalashtirilgan. Andijonda viloyat avtomobil yo'llari boshqarmasining bo'lim boshlig'i 300 dollar bilan ushlandi. Andijon viloyat avtomobil yo'llari bosh boshqarmasi yo'l harakat xavfsizligi bo'lim boshlig'i qo'lga olindi. U bekat qurish uchun tadbirkorga yer olishda yordamlashmoqchi bo'lgani aytilmoqda. Asakada yashovchi fuqaro zamonaviy bekat qurish uchun yer maydoni olishda yordam berishini va'da qiladi. 12 yanvar kuni bir fuqarodan tamagirlik yo'li bilan 1000 dollar olayotgan vaqtda ushlanadi. Bu haqda iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurash departamentining Andijon viloyat bo'limi xabar bergan. Mazkur shaxslar pullarni ehtimoliy jinoiy sherigi Andijon viloyat avtomobil yo'llari hududiy bosh boshqarmasi yo'l harakat xavfsizligi bo'lim boshlig'i Qo'rg'ontepa tumanida yashovchi fuqaroning ko'rsatmasi bilan olganini ma'lum qilgan. Shundan so'ng davlat xavfsizlik xizmati va departament xodimlari tadbirni davom ettirib, fuqaro talab qilingan pulning 300 dollarni avans sifatida ulardan olayotgan vaqtda ashyoviy dalillar bilan qo'lga olingan. Holat bo'yicha fuqarolarga nisbatan Jinoyat kodeksining 168-moddasi 2-qismi, 28-211-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Qo'sh fuqarolikka ruxsat yo'q. Ichki ishlar vazirligi rasmiysi batafsil izoh berdi. Agar O'zbekiston fuqarosi boshqa davlat fuqaroligini olsa, unga 2 fuqarolikdan birini tanlash sharti qo'yiladi. Chet elga chiqib ketgan O'zbekiston fuqarosi mamlakat fuqaroligidan chiqmagan holda chegaradan chet davlat pasporti bilan kirib kelsa, u O'zbekiston fuqarosi sifatida tan olinadi, deya ma'lum qiladi Ichki ishlar vazirligi Migratsiya va fuqarolikni rasmiylashtirish bosh boshqarmasi boshqarma boshlig'i o'rinbosari Dilshodbek Murodbekov. U 2 yanvar kungi matbuot anjumanida aytdiki, boshqa davlat fuqaroligini olgan shaxs O'zbekiston fuqaroligidan chiqmagan taqdirda uning pasporti yo'qolgan yoki amal qilish muddati tugagan bo'lsa, ushbu holatda unga fuqarolikni tasdiqlovchi ID karta berilishi mumkin. O'zbekiston Respublikasining fuqaroligi to'g'risidagi qonunga binoan agar shaxs ixtiyoriy ravishda chet davlatning fuqaroligini olgan bo'lsa, u O'zbekiston Respublikasi fuqaroligini yo'qotadi. Dilshodbek Murodbekovning yuqoridagi bayonotidan so'ng ko'plab vatandoshlarda O'zbekiston fuqarosi bir vaqtning o'zida chet el fuqaroligiga ham ega bo'lishi mumkin ekan degan fikrlar kelib chiqmoqda. Aniqlik kiritish maqsadida Dilshodbek Murodbekov bilan bog'lanildi. Uning bildirishicha yuqorida aytgan fikrlarning barchasi to'g'ri hamda O'zbekiston Respublikasining fuqaroligi to'g'risidagi qonunda o'z aksini topgan. Ya'ni chet elga chiqib ketgan O'zbekiston fuqarosi fuqarolikdan chiqmagan holda chegaradan chet davlat pasporti bilan kirib kelsa, uning faqat O'zbekiston fuqaroligi tan olinadi. Ammo bu shaxsning doimiy ravishda ham O'zbekiston ham boshqa davlat fuqaroligida yurishi mumkinligini anglatmaydi. Ya'ni ichki ishlar organlari shaxsning boshqa davlat fuqaroligini olganini eshitishi yoki undagi boshqa davlat pasportini ko'rishi hamon O'zbekiston fuqaroligidan avtomatik tarzda chiqarib yuborish masalasini ko'rmaydi. Bunda dastlab ushbu shaxsning rostdan ham boshqa davlat fuqaroligini olganiga tegishli tashkilotlar yordamida aniqlik kiritiladi. Shundan so'ng ushbu shaxsdan agarda boshqa davlat fuqaroligidan o'z vaqtida voz kechmasa, O'zbekiston fuqaroligidan mahrum qilinish haqida tilxat olinadi. Bunda shaxsga fuqarolik to'g'risidagi qonunchilik batafsil tushuntiriladi va chet el fuqaroligidan voz kechmaslik oqibatlaridan ogohlantiriladi. Berilgan muddat davomida shaxs chet el fuqaroligidan voz kechmasa, uning O'zbekiston fuqaroligi prezident farmoni bilan tugatiladi. Ushbu holatda shaxs hech qanday ma'muriy yoki jinoiy javobgarlikka tortilmaydi. Eslatib o'tamiz, 2019 yilda Buyuk kelajak eksperti Nur Parpiyev rasmiy nashrdagi maqolasida O'zbekistonda qo'sh fuqarolikni joriy etishni taklif qilgan. Bu taklifga javoban Yuksalish umummilliy harakati O'zbekistonning bugungi taraqqiyot bosqichida qo'sh fuqarolik dolzarb masala emasligini bildirgan. Ichki ishlar vazirligi esa 2 fuqarolikni qonuniylashtirish masalasi kun tartibida emasligini qayd etgan edi.